Xolislar nima ko'rinmoqda? Bora. Xolislar ishtirokida tekshirilayotgan bu jarayon Toshkent shahar suv ta'minoti direktor o'rinbosari va bo'lim boshlig'i tomonidan sodir etilgan. Yunusobod tumanidagi bekatni ijaraga olib tadbirkorlik qilmoqchi bo'lgan fuqaro u yerdagi suv quvuriga o'rnatilgan hisoblagichni ko'radi va uni hujjatlashtirish uchun Toshkent shahar suv soz boshqarmasiga boradi. Boshqarma xodimi esa quvurni o'z boshimchalik bilan o'rnatilganligini bahona qilib 3 million so'm bersa jarima yozmasligini aytadi. 2021 yil 16-mart kuni fuqaro Ichki ishlar vazirligiga ariza bilan murojaat qilgach Ichki ishlar vazirligi jinoyat qidiruv bosh boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash boshqarmasi hamda bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash departamenti hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida bo'lim boshlig'i arizachidan 3 million so'm olayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olinadi. Ushlangan shaxs bu ishni Toshkent shahar suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyati direktor o'rinbosari topshirig'i bilan qilganini va pullarning bir qismini rejaga asosan unga berishi kerakligini aytadi. 17-mart kuni davom ettirilgan tezkor tadbirda esa direktor o'rinbosari bo'lim boshlig'idan unga ajratilgan 1 million 800 ming so'm pullarni xizmat xonasida olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 210-moddasi 2-qismi G bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.